Elektromobil Oppo dodası kelib qoldi-yu. Video bo'yicha nazar tutaman. Konkretni orqasini qaranglar. Audi ga o'xshaydi, Audi. Mashinani bor-u, eniga, endi kengligi qanchalik bilinmayapti, bilmadim-u, lekin ancha eniga katta mashina. Xullas, Zikr 001 degan elektromobil. Ko'ringlar. Xullas, qisqacha obzor, undan tashqari bizi bu mashinaga nima-nima ish qilindi, hammasini sizlarga bitta-bitta sanab beramiz. Xullas, mashinani oldi ko'rinishini bitta baho berib qo'yasizlar. Mana dalniy lupasi, bilijniy lupasi, i tepasida yurganda yonadigan i pavorotniyda avariyaga migat qiladigan funksiyalari bor. Xullas, mashina taxminan 70 ming dollar atrofi turadi. Tak, diskalarga e'tibor beramiz. Diskalarni ko'rishingiz mumkin. 21 duym. En flowy versiyasida eshiklari elektronli o'zi ochiladi. Bu shundan bitta parts versiyasi i 22 diski turadi, flowy versiyasida. Lekin bu ham nicho. Xullas, bizga bu mashinaga polni, polirovka, keramika, bronirovka i undan tashqari salon qismida bir ikkita narsalarni qilib berdi. Tak, avtomobilni ko'rasizlar. Mana mashinaga mana har safar kalit tekkizganda qirilib ketmasligi uchun bronirovka qilib berdi. I kalitdan matviy edi o'zi. Bizga kalitlargacha bronirovka qilib berdi. Ko'rasizlar, juda ham chiroyli bo'ldi. I uzoq vaqtga xizmat qiladi. Tak, salonga qisqacha sayohat qilamiz. Salon juda ham komfortli, sidenalarni ko'rishingiz mumkin. Polniy panorama. Tak, bu yerda obshivka qismlari, mana buni qaranglar. Alkantara, alkantaraning ustidan teshilgan i patsvetki berilgan. Zavod akoprint ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunaqa dizaynda akoprint qilingan. I mana bu yerda liniya bor. Liniyasi yonini xiralashtirib ko'rsataman. Buni ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli bo'lgan. I audio sistema Yamaha. Yamaha audio sistemi ko'rganmisizlar? Yamaha deganda hammaning xayoliga faqat mototsikl keladi, lekin Yamaha audio sistemi ham chiqaradi aslida. Tak, salon qismida boshqa mashinalardan farqi dizaynda. Dizayn juda ham chiroyli qilingan. Tak, koja, nappa koja i alikantara ishlatilgan salonda. Premium class, S classlarda faqat shunaqa bo'ladi. Ya'ni alikantara bilan nappa kojadan ishlanadi. Plastmas joylari почти что yo'q. Patologini ko'rishingiz mumkin. Oq alikantara. Noodatiy, neobichniy oq alkantara. Hamma mashinalarda ham chiqmaydi. Bu asosan Maybachlarda chiqadi. Demak, bu Maybach uruvindi. Tak, mashinani bitta zavod qilamiz. Tak, mashina zavod bo'ldi. I mana bu yerda knopkalari uje yonishni boshladi. Oldida farolar yondi. Tak, o'rta display, o'rta displayda tezlikni, batareyani, hamma narsani ko'rsatib turadi. I bu yerda asosan asosiy monitor, ya'ni xuddi Tesla'ning monitoriga o'xshagan, kattaligan Tesla'ning monitori bilan bir xil. Tak, bu yerda abgrev, avarinka, tak, kamera i mana bardachoni ochadigan knopkasi. Tak, orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Juda ham keng. Hozir tushib ko'rsataman. Tak, joystikini qaranglar. Ajoyib, ha, joystiki. Skorost joystiki. Mamutlari ham daraja qarang, mamutlar yonmoqdi mamutlar. Mashalloh. Juda ham chiroyli mashina. I bu yerda takoy kichkina bardachochasi bor. Ruli Porsche ruliga o'xshab ketadi. O'zi mashinani ko'p joyi Porsche o'xshaydi. Audio sistemani ko'rasizlar, bu yerda ham kolonka bor. Bu yerda ham kolonka bor. Tak, oldilarida mana bu yerda kolonka bor. Mana bu yerda pechkadan havo chiqadigan joyi bor. I mana bu yerda yana kolonka bor. Mana Yamaha'ni emblemas turibdi. Xullas, mashinaga bitta baho beramiz. Tak, yopilgandan keyin shunday qilsanglar, hamma ichiga kirib ketadi. Yana qilamiz, ochiladi. Ochilgan paytda har doimgidek mana oynalarimiz ozgina-ozgina tushib oladi. Tak, salon qismida qilib bergan ishimiz polni salon laminatsiya qilib berdi hamma joylarini i polikini ustiga ko'rasizlar, selofan qilib berganmiz, yomon bo'lib ketmasligi uchun. Tak, hop, orqa tarafini ko'rsataman. Orqa tarafi ham poliklarni selofan qilib berganmiz. Xudo xolisi, mashina tayyor. Qarayli, ichini kengligini, yotib ketsa bo'lar ekan. Mashina tayyor, xudo xolisi egalari olib ketishadi. Tak, orqa taraf finalni, bitta finishni ko'rinish. Orqa taraf, xullas, mashinaga bitta baho berasizlar.
Kimga shunaqa elektromobil kerak bo'ladigan bo'lsa, Voltr avtosalonlariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari, agar zakaz asosida olib kelinadigan bo'lsa, birinchidan arzon bo'ladi, ikkinchidan taxminan 1 oy vaqt mobaynida olib kelib beramiz. Keramika polirovka xizmatlari uchun bemalol Tuning House ga murojaat qilasizlar. Moshina lekin yonda gap bo'lishi mumkin emas.